Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Biz bugun 9 oxirindamiz. 200 metr kvadratda joylashgan 2 etajli noturar binamiz sotuvga chiqdi. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib danishib chiqamiz. Aziz do'stlar, suv, gaz, suyetda muammo yo'q. Ko'rib turganlaringizni qaranglar. Yana shu. Elde 10 metr, uzunasına 20 metr, общий 200 metr kvadratda joylashgan. Xatarına ko'rib turganlaringizni shunday chiroyli natural binolar tushgan. Biz neredamiz desangizlar 9 oxirida Urganch Xanqa yo'li, ko'pchilik yurtdoshlarimiz biladi uni. Svetofordan aziz do'stlar, o'ngga qarab ketsangizlar, Ashgabatskiga qarab ketadigan yo'l. Shu svetofordan chap aylanib kirib kelaverasizlar aziz do'stlar. Bir zo'r bo'lib, chiroyli bo'lib turibdi aziz do'stlar. Narxini ham hozir videorolikning boshida aytib o'taverik. Narxi 160 ming dollar. Qimmat deyishlaringiz mumkin. Endi o'zimni 7 yillik stajimdan kelib chiqqan holda aytaman aziz do'stlar, qaranglar. Hozir Daniya momentda birinchi etajimiz zanit bo'lib, ijarada o'tiribdilar ekan. 600 dollar o'tiribdilar ekan aziz do'stlar. Bir zo'r. Agarda sizlar investitsiya etib pulingizni tikkan holatda 30 minglar, shunda desa 600 dollar yomon emas. Undan keyin yana bir plyus yerlarni aytamiz. O'zini podvalına ega bo'ladi aziz do'stlar. Podvalını ham ijaraga bersangiz da bo'ladi. Bu yerlarni bir tuzishtirib, chiroylatib qo'yib ijaraga bersangiz da bo'ladi. Ana keyin ikkinchi etajimiz ham bor aziz do'stlar. Ikkinchi etajimizdan ham 5 tane xona tushadigan hostel qilsangiz da bo'ladi aziz do'stlar. Ondan ham kamida 1000 dollar, 1000 dollar topishingiz mumkin oyna daromad aziz do'stlar. Qaranglar, общий bir 1000-2000 dollar topishingiz mumkin bo'ladi ekan. Shuning uchun ko'rasizlar aziz do'stlar, masalan, sizni tikkan pulingiz investisiya tikkan pulingiz kamida masalan 10%'ını eklemeseniz dostlar, doğru bunun natural bina gerekmedi. Bizani binamızda görtürseniz dostlar, kamida şu 1000-2000 dollar tapsa bo'ladi o binalardan birisi. Bir garanti toçkelerden birisi görtürganlarinizin hemmesi iş halatında. Bir an tarafım hemmesi iş halatındayız dostlar. Aylanıp turgan toçkelerden birisi aziz dostlar. Glavniy yolumuz Urganch Xanqa yolu. Aziz dostlar, hazır indi sizlar bilan ichki qismidan ham ko'rsatib danishtiramiz. Birinchi, ikkinchi etajimiz aziz do'stlar, ya'ni birinchi etajimiz, ikkinchi etajimiz plitalar bilan bostirilgan bo'ladi. Yuqori og'ochlar bilan bostirilgan bo'ladi ekan aziz do'stlar. Endi sizlar bilan ichki qismidan ko'rib danishaveramiz. Ganglar. Tak, endi oldindan vajda turgani, biz oldindan girmadik. Qaranglar. Aziz do'stlar, xalasazlar oldindan girsangizlar ham bo'ladi. Podvala arka tarafından girsangizlar ham bo'ladi. Hech qanday muammosi yo'q. Yana bir narsa aytamiz. Birinchi etajimiz alohida ijaraga bersangizlar bo'ladi. Ikkinchi etajimizda alohida. Ana shunda desangiz do'stlar, uni zinalari o'ng tarafda joylashgan bo'ladi. Shu yerdan kelasizlar. Alohida kirib chiqiladi. Xalasazlar arka tarafdan ham girishlarni qilsangizlar bo'ladi. Fasadlarimiz bitib turibdi. Travertin chiroyli bo'lib turibdi aziz do'stlar. Bir ajoyib. Oynalar bilan yana qaranglar. Ajoyib bo'lib turibdi. Endi ganglar ichki qismini sizlarga ko'rsatamiz. Ko'rib turganlaringizdek shuning katta plashatga xalasazlar do'kon xalasazlar bu yerdan masalan ofis qilishingiz mumkin. Xalasazlar endi o'zlaringizning biznesingiz bor, sizlarga natural bino kerak bo'lsa, bir zo'r. Qaranglar, pastlarimiz aziz do'stlar 100% kafellardan chiqib turibdi. Uni teyinda to'pli pol aziz do'stlar. Duh konturni kachonlarimiz kelib turibdi. Gazdan muammo yo'q aziz do'stlar. Suvdan, svetdan muammo yo'q. Shu yerga duh konturni kachonni qo'yib bersangizlar aziz do'stlar, polni ishlab turaveradi. Keyin bu yoqda zinani teyinda aziz do'stlar, hojatxonasi bor. Albatta kerak bo'ladi. Hojatxona, kanalizatsiya ham o'zlari ulangan. Umonliklar ham shunday joylashgan bo'ladi. Patologlarimiz natijnoy. Shundan bir 2 dona tumbas tushgan ekan. Avtomatikasi har yerga kelib turibdi. Gazimiz kelib turibdi aziz do'stlar. Bu konturni qachonni qo'yib bersangizlar bo'ldi. Qaranglar, endi arka tarafini ko'rsatamiz. Aziz do'stlar, shunday chiroyli bo'lib turibdi. Devorlar bilan bu yerda zinalar ham chiroylatib qo'yibdilar. Arka tarafida shunday katta darvoza qo'yibdilar ekan. Shu yerdan kirib, masalan, sizda masalan sklad sifatida foydalansangiz da bo'ladi. Pastini vajdaningizni kiritib qo'ysangiz da bo'ladi. Yo'q, men boshqa niyatim bor desangizlar do'stlar. Bu yerni ham polni yuqoricha diklab, 3 etajmi, 2 etajdan mo'ljallab diklagan holatda girishni arkadan qilsangizlar ham bo'ladi. Hostel uchun oldindan ham girsa bo'ladi, arka tarafdan ham kirib chiqsa bo'ladi, qilsa bo'ladi, sharoitlarni yaratib bersangizlar bo'ladi. Narxi 160 ming dollarlik bizani bu noturar binomizni dokument hamma hujjatlari tayyor, to'g'ri adingizda o'tadi do'stlar. Shuning uchun ko'rasizlar, to'g'ri keladigan bo'lsa, olib qo'ysangizlar bo'ladi. Tayyor, masalan, oylik to'lovlari kelib turibdi. Ana undan tashqari biznes qilaman desangizlar ham zo'r variant. Endi sizlar bilan ikkinchi etajini ko'rib chiqamiz. Aziz do'stlar, ikkinchi etajimizga chiqdik. Ko'rib turganlaringizdek, shu zinalar orqali chiqasiz. Avtomatikasi kelib turibdi. Masalan, bu yerda hostel qilsangizdan ish bo'ladi. Chiqqandan shuni koridor aytadigan bo'lsangiz, bu yerda bir xona tushirsa bo'ladi. 2, 3
Bir dənə birini düşürsə oladı. Bir an tərəfdən ham yana bir 2-ni düşürsəniz də oladı. Heç qanday muamması yox. Kəmində 5-ni düşürsə oladı. Yeni aytganımızın plus yeri, məsələn birisini iş ketəmən desəzlər, arka tərəfdən yəni gen getirib versəzlər, yandan bir xanalan düşürsəzlər oladı. İş qılıb aylantıraman desəzlər, özünüzün kolunuzda ideyalarınız boladan bolsa, bemalol aylanadan toşka. Hostel qılsanız ham məsələn, ya başqa biznes klasmı, özünüzün oğlunuzda koyarasınız. Ekranda mülk egesinin nomerini koyamız, telefonlaşıb, savdalaşıb alaverasizlər. Bizəni bu 200 metr kvadratda joylashgan noturar binamızın. Səl olaraq çıxararıq bizə do'stlar. Səl olaraq da bu 400 metr kvadratda u satılıb ketdi do'stlar. Горячий toshkalardan qidirib yurgan bo'lsangizlar, bemalol telefon klassda egasi nomer turadi. Yo'q, do'stlaringiz qidirib yurgan bo'lsa, shu videorolikni shunday tashlab qo'ysangizlar, ko'rib olaveradilar. Dokument hamma hujjatlari tayyor.